Assalomu alaykum. Huquqingizni bilasizmi? Ko'rsatuvning navbatdagi soni yana efirda. Bugungi dasturimizni biz nikoh, ajrim va aliment undirish mavzulariga bag'ishladik. Irodaxon, xush kelibsiz. O'zi nikoh qanaqa tuziladi va umuman u qanaqa tartibda, qay tartibda bekor qilinadi? Shular haqida batafsil ma'lumot berib o'tsangiz. Oila kodeksiga muvofiq er va xotinning nikohlanuvchilarning o'zaro birgalikdagi arizasiga muvofiq FHDO organlaridan ro'yxatdan o'tishi nikoh tuzish hisoblanadi. Nikohni bekor qilish tartibi. Nikohni bekor qilish tartibi ikki xil usulda amalga oshiriladi. Agar nikohlanuvchilar er va xotin mulkiy da'vosi bo'lmasa, bir-biriga o'rtada voyaga yetmagan farzandlari bo'lmasa va bir-biriga nisbatan moddiy boyliklarini bo'lish to'g'risidagi da'volari bo'lmasa, nikohni FHDO organlarida bekor qilishlari mumkin. Agar yuqorida sanab o'tilgan holatlarning birortasi bo'lgan taqdirda, unda nikoh sud tartibida fuqarolik sudlarida amalga oshiriladi. Nikohni bekor qilish uchun er va xotindan birining yoki birgalikdagi bergan arizalar asos bo'ladi. Bunda jarayon uzoq davom etadi ko'pchilik uchun, chunki nikohni bekor qilish oson ish emas. Nikohni bekor qilishda er va xotinga birinchi navbatda muddat beriladi. Eng kamida 6 oylik muddat beriladi. Bunda sud nikohni bekor qilish uchun o'sha oilaning saqlab qolish uchun hech qanaqa imkoniyat yo'q degan xulosaga kelishi kerak. Agar sud tomonidan ikki tomonni eshitilgan holatda sud majlislarida tomonlarning fikrlari, ularni oilani saqlab qolishga bo'lgan xohishlarini inobatga olgan holda ularga muddat berish yoki bergan arizalarni rad etish to'g'risida hal qiluv qarorlari chiqariladi. Xo'p, Irodaxon, nikoh bekor qilindi, ajrim bo'ldi. Shunday vaziyatda ota-onalar bolalarga nisbatan qanday mulkiy huquqqa ega? Nikoh bekor qilingandan keyin yana bir holat borki, nikoh bekor qilinmasdan turib ham agar va er va xotin umumiy ro'zg'or yuritmasa, ayol yoki erkak o'zi moddiy o'zini ta'minlay olmaslik darajasida bo'lgan tomon, faqat bu ayolga tegishli emas, erkak ham xuddi shunaqa huquqqa ega. Moddiy ta'minlash yoki farzandlari kimda qolgan bo'lsa, ikkinchi tomonga moddiy aliment undirish to'g'risida ariza bilan murojaat qilishi mumkin. Bu nima degani? Masalan, nikoh bekor qilinmadi, lekin oila har xil ro'zg'or yuritayapti. Bitta uyda yashashmaydi, bitta ro'zg'or yuritmaydi. Bu holatda farzandlar kim bilan bo'lsa, o'sha farzandlarni ta'minoti uchun ikkinchi tomondan aliment undirishga yoki er yoki xotin o'zini ta'minoti uchun aliment undirishga haqli, ariza berish arizasini sud tomonidan sud buyrug'i asosida ham talab qilishga haqli. Irodaxon, mana shu ajrimdan keyin ota-onaning voyaga yetmagan bolalariga to'laydigan aliment miqdori qanaqa bo'ladi? Aliment miqdori bir bola uchun topiladigan daromadning, ya'ni masalan, otasiga bola onalar bilan onasi bilan qoldi va otasiga nisbatan aliment undirish to'g'risida ariza bilan murojaat qilindi. Otaning topadigan jami daromadidan bir farzand uchun 4dan 1 qismi, ikkita farzand uchun 3dan 1 qismi va 3 va undan ko'p farzandlar uchun oylik jami daromadining yarmi miqdorida aliment undiriladi. Agar ota hech joyda ishlamasa-chi? Agar ota hech qayerda ishlamasa, O'zbekiston Respublikasida statistika qo'mitasi tomonidan o'rtacha oylik ish haqidan kelib chiqqan holda aliment undirish to'g'risida qaror qabul qilinadi. Irodaxon, kuzatuvchilarimizdan qiziq bir savol kelibdi. Ularning aytishicha, ular hozir Rossiyada ishlayapti ekanlar, lekin bu jarayonda turmush o'rtog'i bilan ajralishgan. Oradagi ikki nafar farzand esa turmush o'rtog'ida qolgan. Hozirda turmush o'rtog'i bu ayolni alimentga beribdi. Ayol qiziqib so'rayapti. Ayol kishini ham alimentga berish mumkinmi deb. Albatta, Oila kodeksining 97-moddasiga asosan nikoh tuzilgan davrda ikkala nikohlanuvchi ham bir xil moddiy mulkka, bir xil moddiy javobgarlikka ega bo'ladi. Shuningdek, farzandlar oldida ham mulkiy javobgarliklari bir xil. Ya'ni, farzandlar ta'minoti uchun farzand kimda qolgan bo'lsa, ikkinchi taraf ta'minot berishga majbur. Shunday ekan, kuzatuvchimizning turmush o'rtoqlari to'g'ri yo'l tutgan, ya'ni alimentga berishga haqli. Endi o'sha ayol kuzatuvchimiz aliment to'lashga majbur.
Irodaxon yaqinda 1-iyundan boshlab oyliklar oshdi va kuzatuvchilarimizdan savol tushdi. Alimentlar ham oshdimi? Albatta, chunki o'sha aliment to'lovchining daromadi oshdi-ku. 2022-yil 1-iyundan boshlab barcha byudjet tashkilotlarining xodimlariga oylik miqdorlari oshirildi. Demak, o'sha aliment to'lovchi ishlaydigan tashkilotda ham uning oylik daromadi oshdi. Masalan, shu paytgacha 3 million so'm daromad olayotgan bo'lsa, endi 12% ga oshganini hisobida u 3 million 360 ming so'm daromad oladigan bo'ldi. Endilikda farzandlari uchun to'laydigan aliment miqdori ham avtomatik tarzda 12% oshiriladi. Ya'ni o'sha oladigan daromadidan oldingi miqdordan kam bo'lmagan holda aliment to'lashda davom etadi. Alimentni to'liq to'lay olmasam, chet elga chiqa olmaymanmi? Oila kodeksining 145-moddasiga muvofiq aliment to'lovchi o'zidan aliment oluvchi shaxslar bilan kelishuvga erishmay turib, 3 oydan ortiq muddatga yoki doimiy yashashga chet elga ketishi mumkin emas. Endi shu o'rinda kelishuv nima degan savol tug'iladi. Kelishuv bu suddan, masalan, buni faqatgina chetga chiquvchilar emas, chetga chiqishni reja qilmagan aliment to'lovchi va aliment undiruvchi orasida ham qilsa bo'ladi. Ya'ni bir tomon bunda alimentni shu summada, shu plastik kartaga, ili naqd tarzda, ili qanaqadir moddiy boylik sifatida beraman. Ikkinchi tomon esa men shu holatlarda uni olishga qarshi yo'q degan mazmundagi kelishuv. Buni asosiy e'tiborga olinishi kerak bo'lgan jihati shundan iboratki, o'sha kelishuv notarial tartibda tasdiqlanishi va yozma shaklda tuzilishi shart. Yana bir tarafi bor. Bu o'sha kelishuvda belgilangan bolalar ta'minoti yoki mehnatga layoqatsiz fuqaroga beriladigan ta'minot sud tarafidan undirilgan taqdirda bo'ladigan summadan kam summaga tuzish mumkin emas. Bundan tashqari ushbu kelishuvni bir tomonlama bekor qilishga ham yo'l qo'yilmaydi. Bu kelishuv 18 yoshgacha bo'lgan farzandlar ta'minoti uchun ajratilishi mumkin yoki muomalaga layoqatsiz barcha fuqarolarga nisbatan ajratilishi mumkin. O'sha er-xotin aliment oluvchi va aliment undiruvchi o'rtasidagi olib boriladigan muzokaralar natijasida. Xo'p, ya'ni kelishuv to'g'risida nimani aytish mumkin? Mazkur kelishuvda moddiy, masalan, o'sha farzandni 18 yoshgacha yetadigan aliment miqdori qanchadir summani tashkil qiladi. Summani aliment beruvchi, to'lovchi bitta katta uy yoki o'sha miqdordan kam bo'lmagan moddiy boylik sifatida ham berishi mumkin. Masalan, ko'chmas mulk yoki qanaqadir ko'char mulklar yoki qanaqadir avtomobil, nimadir moddiy boylik sifatida ham berilishi mumkin. Bunda faqatgina o'sha kelishuvni imzolayotgan aliment oluvchi sifatidagi fuqaroning rozi bo'lishigina hal qiladi. Agar qachonki kelishuv bo'lsagina u fuqaro chet elga chiqa oladi. Mazkur kelishuv bo'lsa, chet elga chiqa oladi. Yo'q, yana chet elga chiqishi yana bir yo'li borki, o'sha kelishuvi boyiga aytgan narsami bu darajadagi katta hujjat shaklida emas, faqat o'sha paytda necha yil qolgan, balki o'sha aliment oluvchi 18 yoshga to'lishiga qanchadir kam muddat qolgandir. O'sha muddatga to'g'ri keladigan summadan kam bo'lmagan miqdorda nimadirga berishga kelishadi va aliment oluvchi shunga rozi bo'lib, oddiy bitta o'sha pulni bergani, olgani shuni tasdiqlovchi hujjat bilan rasmiylashtirib ham chetga chiqishi mumkin.